Mana bolalar, Surxondaryodanman man o'zim. Ismim Bahrom. Mana bu men kelgan joyim bu. Endi shivamiz boshqacha bo'lishi mumkin-yu. Like, подписка bosib qo'ysalaring, rahmat aytib qo'yaman, ha. Mana bu men kelgan joy. Kunni kechga keldim. Kvartira zo'r, yashash joyi dahshat. Mana ko'ringlar, mana kvartira 5-6 ta xona bor. 5-6 ta xona bor. Mana bu yoqda yozga chiqadigan, yozda o'tiradigan joylar bor. Va narsa xudo xohlasa naraqda mana sal yaqinlashtirib ko'raman. Mana bu yerda nima deydi, hovuz, basseyn qurilyapti. Basseyn qurilyapti. Mana bu yerda столовой bor. Mana bu choyxona. Xohlasanglar o'zlaring ovqat qilib yeysizlar. Mana bu yerda magazin ham bor. Magazin o'zlaring qilib nima xohlagan nima borda sharoit zo'r.